Assalomu alaykum aziz birodarlarim. Videoni keng tarqalishi uchun like bosishni unutmang. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam sababchi bo'lgan qilgan bilan barobardir deganlar. Inshaalloh bu sabab siz ham ajru savoblarga ega bo'lasiz. Vassalomu alaykum va rahmatulloh. Bismillahirrohmanirrohim. Alhamdulillahi robbil alamin va salatu vassalamu ala rasulina Muhammad ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Ama ba'd, assalamu aleykum ve rahmetullahi ve barakatuhu. Muhterem, aziz, cemaatil muslimin, hürmetli otohonlar, akukalar, din kardeşlerimiz, siz azizler bilen bugün cuma günü de birge cuma okuşlikini nasip kılıp durgenlikiden, sizler bilen birgeliğinde Allah Hakk Azze ve Celle'ne zikir kılıçlık baktığı müşarrab bölgenliğimizden siz azizlerine dualarınızı alıştık ki bugün Allah fırsat vergeniden Allah'a şükranalar eytemen. Allah Hakk Azze ve Celle sizi bizlerine bugünkü başkıgen kademlerimizde hasenat bitsin, acra adimler bitsin. Cuma günü de kılınacak dualarımızı kabul eylesin. O'tgangi jumadan bugunga qadar, bugungi jumaga qadar bo'lgan gunohlarimizga o'qilinajak namozimizni Alloh kafarat qilsin. 10-Rajab 1443 hijriy sananing juma kuni, mana 22-yil 11-fevral kunida siz azizlar bilan yuz ko'rishib turibmiz. Ushbu masjidda juma o'qib birga mavizalarda iştirak etişte niyet kılıp bir iki marta hareket kılındı. Allah'ın iradesi bilen nasip olup aytıp koygen cahimize kel olmaya kaldım. Huzurlarımız çıkıp kaldı. Şimdi aytadık ki Araplarda bir makal var. Ana urid, ente turid, Allahu yef'alu ma yurid dedi Araplarda. Ma onu haklayman, sen bunu haklaysan Allah haklayganı buladı deyip. Bugün Allah haklagan ekan mana shu kunga muvaffaq bo'ldik. Avvalgi kunlarda e'lon qilib kela olmay qolganligimiz uchun men uzr so'rayman. Bu mana ixtiyorimda bo'lmadi. Inshaalloh siz azizlarni bugun jumada ko'rib mamnun bo'lib turibman. Mana shu masjidni mana hozir kirgunimizga qadar imom domlamiz ozgina bo'lsa-da masjidning qurilishi, masjidning qavmi, bu masjidga xizmat qilayotganlar haqida menga ma'lumot berib shu masjidni obod qilishlikka hissasini qo'shib turganlarning haqlariga duo ham so'radilar. Qavmini haqqiga duo so'radilar. Albatta bu katta bir fazilat. Imom domlamiz qavmimiz uchun alohida bir duo qilib bering deyishliklari, homiylarimizga duo qiling deyishi, demak siz azizlar bilan imom domlamizning orasidagi yaxshi mehr oqibatni tiklanganligini dalolat. Alloh hammalaringizni bu masjidga xizmat qilib turganlarni ham, namoz o'qib ishlikka kelib qavm bo'lib turganlarni ham, hammalarimizni ham Alloh ikki dunyo saodatiga musharraf aylasin. Azizlar, bugun Qur'oni Karimdagi büyük bir oyatni fazilati mana shu oyat haqida gaplashamiz. Umuman Qur'oni Karimda suralar oyatlarni ajib bir fazilatlari bor. Mana shu fazilatlardan bohabar bo'lgan musulmon o'sha oyatni o'qib, unga amal qilishligi va buni hayotiga tatbiq qilishligi lozim bo'ladi. Bugungi tanlangan oyati karima hammamizga ma'lum va mashhur, har doim o'qib yuradigan, har doim namozdan keyin o'qib duo qiladigan uylarga kirganda, yotganda, turganda ko'p o'qiladigan bir donagina oyat. Bu Surai Baqaroning 255-chi oyati bo'lgan Oyatul Kursi. Bu oyat haqida yozilgan tafsirlarni ko'rsangiz, juda ham ko'p yozilgan. Mana shu bittagina Oyatul Kursining o'ziga berilgan tafsirlar bir xilgilarda bir necha varoqlab berilgan. Juda ham ko'p. Albatta biz uni hamma o'sha aytaylik tafsir Ibn Kasirda olamizmi, Madorikda olamizmi, Bayzaviyda olamizmi, Tabariy boshqa ko'plab tafsirlarni oladigan bo'lsak, hammasini bu yerda to'xtatib birma-bir aytib berishlikdan ojizmiz.
imkon qadar o'sha tafsirlardan jamlangan ma'nolar xususida, jamlangan fazilatlar, fazoillar xususida sizlar bilan gaplashamiz. Oyati karimani keling bir takrorlab olaylik azizlar. A'udhu billahi minash shaytonir rojim. Bismillahirrohmanirrohim. Allahu la ilaha illa huval hayyul qayyum. لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم صدق الله العظيم أشبه آية كريمة Qur'on-i Karimdagi eng buyuk oyatlardan. Ma'nosi quyidagicha azizlar. Allohdan o'zga hech qanday iloh yo'q. Allohu la ilaha. Allohdan boshqa hech qanday iloh yo'q. Illa huval hayyul qayyum. Magar uning o'zi bor. U tirik va abadiy turuvchidir. La ta'khudhuhu sinatun va la nawm. Alloh azza va jallani uyqu ham olmaydi, mudroq ham olmaydi. Ruxsat bersanglar oyatni hammasini tarjimasini aytib, keyin birma bir oyatning ichidagi so'zlariga to'xtaymiz. Demak, Alloh taoloni mudroq ham olmaydi, uyqu ham olmaydi. Osmonlar va yerdagi barcha narsalar unikidir. Hamma narsa Allohnikidir. Qiyomat kuni uning huzurida kim gunohkorlarni uning ruxsatsiz shafoat qila olar edi? Alloh odamlarni oldilaridagi va ortlaridagi bor narsani biladi. Odamlar uni ilmidan faqat u istagan miqdoricha o'zlashtirurlar. Uning kursisi osmonlar va yerni ham o'z ichiga sig'dira olur. U ikkisini muhofaza etish uning toliqtirmas. U oliy va buyukdir. Hul aliyul azim. Mana shu oyati karima. Avval oyatlarni har bir oyatdagi har bir jihatlariga to'xtasak-da, keyin uni fazilatlarini ham gaplashib o'tsak azizlar. Chunki siz har kuni bu oyatni o'qiganingizda ko'z oldingizdan mana shu ma'nolar o'tib turishi kerak. Shunda rohatlanasiz. Allohdan o'zga hech qanday iloh yo'q. Allohu la ilaha illa huval hayyul qayyum. Uning o'zi bor. Alloh yakka yagona, faqatgina Alloh taologa ibodat qilinadi, ungagina iltijo qilinadi, undangina yordam so'raladi. Allohdan boshqa hech bir ma'bud, hech bir iloh yo'q. Biz shunga iymon keltirganmiz. La ilaha illalloh deb aytamiz doim. Allohdan o'zga iloh yo'qligini doim tasdiqlaymiz. Qalbimiz bilan, tilimiz bilan tasdiqlashligimiz mana shu qalb bilan tasdiqlab turishligimiz inshaalloh bizni mo'min ekanligimizning dalolati azizlar. La ilaha illalloh kalimasi bu doim ishlatiladigan buyuk bir kalima, musulmonni musulmon ekanligini ko'rsatib turuvchi hamda la ilaha illalloh miftahul janna, jannatning kalitidir. Sahobalardan birlari bir kuni payg'ambarimiz alayhissalomning topshiriqlari bilan bir dushman tomonga dushmanni holatini o'rgangani bordilar. Ya'ni ularni urushdan oldin holatini o'rganishga yuborildi ikkita sahoba. Ya'ni hozirgi tilimiz bilan aytsak, razvedkaga yubordilar-da. U yerda o'sha yerdagi mushrik dushmanlar bilan urushib ketib qolishdi. Bilib qolib. Hatto shu darajada bo'ldiki, bittasi bilan jiddiyroq urushib borib, oxiri haligini oborib bir devorga taqab qoldi sahoba. Radiyallohu anhu shunda haligi dushman la ilaha illalloh devordi. La ilaha illalloh mani o'ldirmadi deb turuvdi ham, unga qilich urdi. Bu voqea payg'ambarimiz alayhisalomga yetib kelganda rasulimiz alayhisalom unga qarab la ilaha illalloh deb turgan odamga qilich urdingmi dedilar. Haligi sahoba aytadiki,
Peygamberimiz Aleyhisselam şu gapni qaytarib turaverdilar, qaytarib turaverdilar. La ilahe illalloh degan odamni o'ldirdingmi? La ilahe illalloh deb turgan odamga qilich urdingmi? Qaytaraverdilar. Mani ichimdan bir gap, bir orzu chiqdiki, qani edi men o'sha ishni qilayotganimda musulmon bo'lmasdan endi musulmon bo'lganimda-yu devordim deyapti. Shunchalik qo'rqib ketgan edi. Hattoki orada ya Rasululloh sallallohu alayhi vasallam u qo'rqqanidan aytdi-da bu gapni. Oxiriga borib iloji yo'qligidan shu gapni gapirdi deyodi Rasulimiz alayhisolatu vasallam. Sen uni qalbini ochib ko'rdingmi dedilar. Qayerdan bilasan? Shuning uchun bir odamni holatiga qarab baho berib bo'lmaydi-da. Bu musulmon yo'q, bu musulmon emas yo'q. La ilaha illalloh deb turibdi, musulmon bilan yashayapti. Ular bizi do'stimiz. Ularga hech bir-birimizga azob bermasligimiz kerak. Ana shuni oyati karimada mana bugun o'rganayotgan büyük oyatimizning eng birinchi boshlanishida ta'kidlab aytilyapti. Allohdan boshqa iloh yo'q va u Alloh tirik va abadiy turuvchidir. Bu dunyoda hamma o'tkinchi azizlar. Hamma o'tkinchi. Hammamiz bu dunyodan o'tib ketamiz. Faqatgina bu dunyoda tirik va abadiy turadigan zot Hay va Qayyum bu Alloh azza va jalla. Alloh azza va jalla doim abadiy turadi. Alloh azza va jallani har bir narsa bu dunyoda mana shu Hay va Qayyum bo'lgan Allohning irodasi bilan bo'ladi. Hatto o'sha biror bir daraxtning barkini to'kilishidan tortib, giyohlarning o'sishigacha va uni nobud bo'lishigacha hammasi mana shu Hay va Qayyum bo'lgan Allohning izni bilan bo'ladi. Hatto qarang, shunaqa gap bor ekan, bir kitobda ko'rib qoldim. Dehqon deydi, dehqon yerga urug' qadab, urug' chiqqandan keyin men urug' sepib don chiqardim demasin ekan. U gap noto'g'ri bo'lib qolar ekan. Nima deyish kerak ekan? Aytish kerak ekanki, men urug' sepdim, lekin Alloh chiqardi. Mana Alloh sabab chiqildi, ammo u urug'ni chiqarguvchi, uni don qilguvchi Alloh. Qo'limizga giyohni olib, bir qattiq joyga hozir bundoq qilib ursak kirmaydi, mana asfaltga, betonga bir xilga ajriqlar uni yorib chiqib keladi. O'sha bu yerdan ham osonlikcha chiqmaydi-da, uni Alloh taoloning irodasi bilan yer yoriladi, Alloh uni o'stiradi. Bu faqat Allohning. Shuning uchun biz aytamizki, bu hamma narsani qilayotgan zot bu Alloh azza va jalla. Biz faqatgina bir sababchisimiz xolos. Bu narsani esdan chiqarmaslik kerak. Mana shu Al-Hayy va Al-Qayyum ismlari juda bir ajib mo'tabar ism ekan azizlar. Mana shu ismni aytib ko'p duo qilishimiz kerak. Ya Hayyu ya Qayyum ya Alloh. Shu duoni ko'p qilish kerak ekan. Aytadilarki, Iso alayhisalom dedi, kana duo Iso alayhisolatu vasallam عند احياء الموت باذن الله قال يا حي يا قيوم عيسى عليه السلام اللهنىڭ ئىزنى بىلەن ئۆلۈكلەرنى تىرىلتىرەردىلەر شۇنداق مۆجىزە بېرىلگەن مانا شۇ تىرىلتىرىشلىكدە يا حي يا قيوم دەپ دۇئا قىلاردى ئىكەنلەر ئى ئەبەدىي تۇرغۇچى زات ئى قايىم تۇرغۇچى زات شۇ مەيتنى تىرىلتىر بېرىگىن دەپ اللهنىڭ ئىزنى بىلەن مانا شۇ دۇئانى جۇدايەم كۆپ دۇئا قىلاردى ئىكەنلەر Süleyman alayhissalomni bilasizlar qanaqa darajada quvvat bergan Alloh taolo aytadilarki Ulamma arada Süleyman alayhissalatu vasallam arsha bilqis Süleyman alayhissalom Bilqisni kursisini saroyini arshini xohlagan mahalda duo qilganlarida ham ya hay ya qayyum deb duo qilgan ekanlar. Mana shuning uchun mana shu duoda qilib so'rasak ko'p hojatlarimizni inshaalloh ravo qilguvchi. Faqatgina shunday his qilish kerak Allohning ismlarini aytayotganda azizlar ya hayyu ya qayyum ey hayot bo'lguvchi doim turguvchi abadiy turguvchi zot deyotganingiz bilingda kimdan so'rayotganligingiz kimga zorlanayotganingizni ana o'shinda o'sha duolardan bizlarga foyda manfaat bo'lar ekan oyatni davomida aytdikki la taqhuduhu sinatun va la nawm Alloh azza va jallani mudroq ham bosmaydi, uyqu ham bosmaydi. Mudroq nima edi bizda? Mundoq bir ko'zni ketib qolish. Allohda shu narsa ham yo'q. Bir zamona olimlardan birlari o'zini hayotida bo'lgan narsasini yozibdi bir kitob qilib.
şu kitabının nomi esimden çıktı. Şu o'zini hayotida bo'lgan ajib-ajib voqealarni yozgan ekan shayxlardan birlari. Kichkinagina kitob ko'z tushgan edi bir paytlar arab tilida. Mana shu shayx aytayaptilarki, men dedilar o'zimni shogirdlarim bilan birga bir kemada sayrga chiqdik dedilar. Sayrga chiqib ketayotganimizda kema bir katta to'lqinga to'g'ri kelib qolib, kemani boshqarib ketayotgan o'sha rahbarlari kemani bir orolga vaqtincha to'xtatib turishga qaror qilishib to'xtatdi deydi. Biz orolga tushsak, orolni xalqi hammasi shu butparast ekan, butga sig'inar ekan deyarli. Aylanib yurodik deydi, bir bozoriga kirsak deydi, bitta dehqon bitta sotuvchi yog'ochdan shunday bir chiroyli butini yasabdiki, haligini qo'yib olib, unga qarab shunaqa yig'lab ibodat qilyapti. Biz kelib oldida turganimizni ham ko'rmayapti. Shayx aytibdilarki, shogirdlariga qanaqa ham qaraylar buni iltijosini, bu duosini qaraylar. Biz kelganimizni ham bilmayapti. Shu darajada berilib ibodat qilyapti. Qani edi mana shu ibodatini Alloh haqqazza va jallaga qilganda. Shuncha harakat botil, shuncha harakat bekor desa haligi ibodatini to'xtatib, man huvalloh, kim u Alloh? Kim haqida gapiryapsan debdi. Alloh xoliqus samovati val ard, Alloh mana shu yeri osmonni yaratgan zot, mana bu sen but qilib turganingni ham darat qilib chiqargan, uni quritgan, shu seni qo'lingni ishlatadigan qilib shu but qildirtirgan ham shu Robbimiz Alloh bo'ladi. Haligi bu nima unda? Bu sen hozir qilayotganingda na hayot bor, bu bir o'zing qo'ling bilan yasab qo'yib, o'zing bundan so'rayapsan. Bir oz gapirib-gapirib, anchagina un bilan bahs munozara qilib gapirgandan keyin ozgina-ozgina bo'lib turib, qalbiga bir Allohning iymoni, muhabbati joylana boshladi, deydi shayx aytayaptilar. Yana ozgina gaplashgandan keyin u iymonga kelib qoldi deydi. Biz aytdikki deydi, Allohning ishini qaraylar, kemamiz to'lqin bo'ladi-yu, aylanib o'rgilib bir orolga tushamiz-u, yana yurib bitta butparastni musulmon bo'lishiga sabab bo'lamizmi? Hammasi Allohning irodasi bilan a deb hayron qoldik deydi. Haligini keyin o'sha to'p ular endi bir qancha muddat turib qoldi, to kema to'lqinlar to'xtaguncha. Unga ancha ta'lim berdik, o'rgatdik, bir iymoni uyg'ondi, jo'sh urdi. Keyin deydi, shogirdlar kelib, shayx janoblari buni o'zimiz bilan birga olib ketaylik. Borib yana bir ta'lim berib, u dinni o'rgatib jo'nab yuborsak ajabmas shu yerda shu sababchi bo'lsa. Haligina olib ketadigan bo'ldik, rozi bo'ldi deydi. Kemada ketyapti. Kechqurun shayx janoblari chiqib qarasam deydi, haligi odam bir chekada uxlamasdan o'tirgan ekan. Oldiga bor, nimaga uxlamayapsan desa, uxlay olmayapman, savollar charx uryapti. Kecha musulmon bo'ldi-da u. Nima savoling bor, mendan so'ra desa, men butga sig'inib yurganda bizi e'tiqodimizda butni kechqurun bezovta qilib bo'lmasdi, dam oladi deb. Siz menga Allohni qildingiz, hozir kechqurunda nima qilish kerak? Alloh desa, aytibdilarki, xudo sinatu valana. Allohni mudroq ham bosmaydi, uyqu ham bosmaydi. Har doim hayqoyib. Haligi hayron bo'lib, qanaqa nohotki bir ozgina ham dam olmasa, Allohda bunga hojati yo'q. Alloh taolo bunaqa dam olish boshqaga ehtiyoji yo'q, u bandaning ishi. Hayron bo'lib tursa, shayx aytibdilarki, payg'ambarlardan birlari, avvalgi payg'ambarlardan birlari Alloh haqqazza va jallaga shu savolni bergan ekan. Ya Rabbi, nohotki senda mudroq ham bo'lmaydi deganda, qo'liga kosada suvni olib, ertalabgacha ushlab o'tirsang, ertalab javob beraman deb amr qilgan ekanlar. Qilgan ekan Alloh taolo. Haligi suvni ushlab o'tirib, bir ko'zi ketganda qo'lidan tushib to'kilib ketibdi. Shunda payg'ambar alayhissalom Alloh taologa to'kib yordam desa, Alloh aytibdi, bir mudroq bilan qo'lingdagi kosadan suvni to'kding. Agar meni mudroq bossa, olam nima bo'ladi degan ekan. Allohni mudroq bossa butun olamizdan chiqadi. Bu narsa mumkin emas. Shayx shuni tushuntiribdilar. Ya shunaqami deb hayron bo'lib qabul qildi yangi musulmon. Yana bir muddat o'tgandan keyin chiqsam deydi, haligi yana qaltirab o'tiribdi.
Endi yana nima bo'ldi? Nimaga uxlamayapsan desa, kecha musulmon bo'lgan odam tafakkurini qarang. Shayxga aytdilarki, "Endi uxlayman desam, meni yaratgan zot Al-Hayyu Al-Qayyum bo'lgan zotni uxlamayotganini bilib uxlay olmayapman. Qiynalib ketyapman." deganda shayx yig'labdilarki, "Shuncha yil kitob yozib, olim bo'lib, da'vatchi bo'lib yurib, kechagina musulmon bo'lgan bitta oddiy hali ilmi yo'q bo'lgan odamni o'ylaganchalik tafakkur qilibman, biror marta tunda Alloh uxlamayapti-ya deb o'ylamagan ekanman" deb yig'labdilar. Ana bu hidoyat Allohdan ekanda, ma'rifat Allohdan ekan. Biz hamma narsani ko'rib yuraveramiz u haqiqatda ham shuni bizga ato qilayotgan Alloh ekanligini hech tafakkur qila olmay qolamizda. Shuning uchun tafakkurda, tadabburda ish ko'p ekan azizlar. Ertalab uyg'onganingizda yerni aylanishi, quyoshlarni botib chiqishi, fasllarni almashishi hammasi siz uchun xizmat qildirilayotganini hech tafakkur qilganmisiz? Ertalab turdingiz, quyosh chiqishni boshlayapti, yer aylanyapti, shunday katta yer, butun koinot hammasi insonga xizmat qilyapti. Hammasini inson uchun musaxar qilib qo'ydi Alloh taol. Turishimiz, yurishimiz, shu yerda o'tirishimiz hammasi Allohning irodasi bilan. Mana bu narsani esdan chiqarmaslik kerak. Shuning uchun Alloh haqqazza va jallani hech bir mudroq ham bosmasligini bilish kerak. Solihlar gulshani degan bir kitobda bir ajib voqeani keltirar ekanlar. Aytadilarki, bir kishi bir begona ayolga ko'ngil qo'yibdi. Bir ko'ngil qo'yib, haliga ayolni poylab yurib, oxir oldiga kirib, uni o'sha eri o'zi bir xoli joyga borib, hech kimi yo'qligida oldiga kiribdi-da, haliga ayolga shu zinoni taklifini beribdi. "Men bilan bir zino qilsangiz." Ayol haliga erkakka qarabdi-da, "Tashqariga chiqing, hamma uxlaganda aytasiz, birortasi bilib qolmasin." Hammani uxlaganini ko'rib kelib, "Hamma uxladimi?" "Ha, hamma uxladi." "Endi rozimisiz?" desa, "Allohchi" debdi hali ayol. "Allohchi" desa haliga erkak, "Ha, Alloh uxlamaydi, Allohda mudroq sina ham bosmaydi. Qanday degan gap?" desa, "Unda Allohdan qo'rqmaysizmi shu ishni qilgani?" Shunda haliga odam yig'lab tavba qilgan ekan. Mana bu hikoyani kitoblarda keltirib yozadiki, agar azizlar, agar hammamiz shu yerda o'tirgan, men ham, siz ham, odatda kamchilik hammamiznikida. Men doim aytaman shogirdlarimgaki, jamoatga gapirayotganingizda o'zingizni hamma narsadan avliyo qilib ko'rsatmang. O gunohlar sizda, bizda, hammamizda bor. Alloh kechirsin. Shuning uchun bizda deb aytamanki, agar shu hammamiz azizlar shunaqa tafakkur qila olganimizda edi, kechasi qorong'u tunda ham uxlamaydigan zot meni qarab turibdi, nima ishni qilsam Alloh ko'rib turibdi deganimizda, bugun birortamizni darvozamizda qulf bo'lmas edi. Bugun birortamiz biror bir narsadan xavfsiramagan bo'lardik. Chunki biz mana shuni his qila olmayapmiz-da azizlar. Har doim har bir harakatimizni, har bir yurish turishimizni bilib turguvchi, eshitib turguvchi zot bor, Alloh bor. Buni unutmaslik kerak. Xazinasi. Maqtanamiz ba'zida. Uyimizdagi muhitdan maqtanamiz. Mana hozir shu yerda namozxonlar qilib, qaysi biringizdan so'rasamki, hozir men uyingizda shariatimiz harom qilgan narsalar, aroq ichishliklar va hokazolar bormi? Yo'q, yo'q, aslo yo'q. Nima uchun? Allohdan qo'rqaman. Hech meni uyimga bunaqa narsa kirmaydi. Men harom qilgan hamma narsadan qochaman. Xo'p. Hamma Alloh taqiqlagan narsa sizni xonadoningizda yo'q bo'lsa, bu go'zal. G'ibatchi. Ixvochi. Ha, endi bo'lib qoladi. Mana bu chataq. Qanday ba'zisini Alloh biladi-yu, ba'zisini bilmaydimi? Shunaqa e'tiqodda bo'lsak edik, hamma qilayotgan harakatimizni Alloh ko'rib turdi desa, azizlar, na biror bir gunoh qiladi, na bir jinoyat qiladi, na mana hozir biz uchun eng katta muammo bo'lgan korrupsiyasi bo'ladi. Hech narsa, hamma yo'q to'xtaydi. Qachon? Agar meni Alloh ko'rib turibdi
bilib turibdi, ertaga Allohning huzurida sharmanda bo'lishim, hisob berishim bor desak edik va shunga amal qilsak edik azizlar, hamma shunaqa muammolardan qutulardik. Afsuski shu narsani shakllantira olmayapmizda. Bugun biz aynan bu oyatlarni tanlaganimizning sababi ham azizlarim mana shu Alloh azza va jalla bergan imkoniyatlarda yana bir tafakkur qilish. Oyatni davomida Alloh aytayapti. Osmonlar va yerdagi barcha narsalar unikidir. Osmonlar va yerdagi barcha narsalar lahu ma fis samawati va ma fil ard. Hamma narsa, yer va osmondagi hamma narsa Allohniki. Siz ham, men ham hammamiz Allohnikimiz. Allohning mulkidamiz azizlar. Ey bu meniki deb bo'lmaydi, hamma yo Allohniki. Mana bu narsani doim eslab yurishimiz kerak. Qiyomat kuni uni huzurida hammamiz qoyim turamiz, javob beramiz Allohning huzurida azizlar. Bu dunyoda meniki degan narsani hammasi qolib ketadi. Nimani olib keta olmayapmiz yo'q. Hamma yo Alloh o'zi azza va jalla xohlagan odamga rizq nasiba berguvchi. Hammasi Allohniki. Oyatda yana davom etyaptiki Man dallazi yashfa'u 'indahu illa bi'iznihi. Allohning huzurida kim ham gunohkorlarni shafaat qiladi? Kim himoya qiladi? Faqatgina Allohning ruxsatisiz hech kim shafaat qila olmaydi. Alloh ruxsat berganlargina shafaat qiladi. Imom Qurtubi aytar ekanlarki Adina Allohu Ta'ala Alloh Ta'ala izn berar ekan shafaat qilishlikka. Lil anbiya payg'ambarlarga val avliyo avliyolarga val ulama val qurra olimlarga qorilarga va solihin va solihlarga bi shafaati liman irtada lahum ash-shafa'atu va yashfa'una liman adkhalun-nar. Ya'ni o'shalarda hammalariga shafaat qilishlikka ruxsat beriladi, natijada ular do'zaxga kiruvchilarni shafaat qiladi. Shafaat degani bu himoya qilish, Allohdan so'rab olish himoya. Endi kim qilolaydi? Buni faqat Alloh biladi sizlar. Kimga bu izn beriladi? Allohning o'zi biladi. Hech kim ayta olmaydi. Ammo payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamga shafaat izni berilganligi to'g'risida juda ko'p hadislar bor. Izni bor. Biz bir-birimizga nima mehr ko'rsatadigan bo'lsak, shu dunyoda ko'rsataylik azizlar. U dunyoda izn beriladimi bilmaydi, bilmaymiz. Estaizu billah, yawma yafirru al-mar'u min akhihi va ummihi va abihi va sohibatihi va banih. Mana oyat karimda. Hamma u kuni biridan biri qochadi. Aka, ukadan, ota, boladan, er, xotin, do'st, hamma bir-biridan qochadi. Hamma o'zi bilan o'zi ovora bo'ladi. Kuni hech kimga yordam bera olmaydi. Nimaiki yordamimiz bo'lsa bu dunyoda qilaylik. Yaxshiligimizni ham, da'vatimizni ham, xayri ishlarimizni ham hammasini shu dunyoda qilishlik kerak. Alloh odamlarni oldilardagi va ortlardagi bor narsani biladi oyatda davomida. Alloh taolo hamma narsani bilguvchi. Oldimizdagi, ortimizdagi hamma narsani Alloh taolo biladi. Allohning ilmi oldida hech kim hech narsa emas. Odamlar uni ilmidan faqat istagan miqdorchi o'zlashtirurlar. Kimga qancha ilm berilgan bo'lsa Alloh xohlaganicha. Lekin har qancha ilmimiz bo'lsin azizlar, Alloh ilmi oldida hech narsa emas. Aytadilar-ku, mana Xizr alayhisalom Musa alayhisalomga gapirgan ekanlar. Musa alayhisalom Xizr alayhisalomning ilmidan ta'sirlanganlar u, ko'p narsani bilganlar. Shunda Xizr alayhisalom aytganlarki, men bilan seni ilming Alloh taoloning ilmini oldida xuddi dengizdan chumchuq tumshug'ida suv olganidek. Chumchuq qanday tusha suv oladi dengizdan? Shundek Allohning ilmi oldida, ya'ni dengizdan bir tomchi ham emas bizniki. Shunaqa Alloh taoloning ilm darajasi shunday ulug'. Wasi'a kursiyuhu samawati wal ard. Uning kursisi osmonlar va yerni ham o'z ichiga sig'dira oladi. Mazkur oyati karima bunday nem olishga mana shu oyatal kursi deyishiga oyatdagi mana shu gap sabab. Ya'ni Allohning kursisi butun yer osmonni o'z ichiga oladi.
Endi bu yerdagi kursi so'zini tafsirida ilmiy olimlar, tafsir olimlari turli xil ma'nolarni bergan. Hasan Basri rahmatullohi alayhi aytadilarki, kursidan murod arş dedilar. Arş. İbn Kasir rahmatullohi alayhi esa kursidan murod arş emas, arş kursidan kattaroq dedilar. Abdullah ibn Abbas radıyallahu anhu aytadılar ki kursiden murad Allah Teala'nın ilme deb aytadı. Akide ulamalarımız aytadılar ki biz Allah'ın arşı ve kursisi barligiga iman keltiramiz. Bu iki narsa adamlarını arşı, tahtı ve kursisiga o'xshamaydi. Biz iman keltiramiz, arşı var, kursi var. Tamam, o adamlardaki közü aldığımızda keltirmasligimiz gerek kursini. Saroyda boshqani keltirmaslik kerak. U ikisini hajmi, kayfiyati va sifatini faqat Alloh taoloning o'zi biladi. Bizni esa ularni bilishga hojatimiz yo'q. Agar hojatimiz bo'lganda Allohni o'zi bayon qilib bergan bo'lardi dedi. Bu mana oxirgi ulamolarning fikrlari. Hozir shunaqa narsa ham ko'payib ketdi-da. Odamlar tortishgani narsa qolmasdan mana shuni ham tortishyapti hozir. Rahmatlik shayx janoblari hayotliklarida bittasi so'rab savol bergan ekan. Oldin Dajjal chiqadimi, Yajuj Majuj chiqadimi desa, nima qilardingiz deb javob beribdilar. Sizga nima edi, qaysingiz chiqsa nima qilardingiz? Haqiqatda ham shu, hozir mana shunaqa bir tortishuvlar qiladi, men aytamanki, birodarlar, bu muhim emas. Agar u rosa kerak bo'lganda aytardi, masalan, Odam alayhissalom jannatda olma yeganmi, bug'doy yeganmi, u yeganmi, bu yeganmi, nima farqi bor sizga? Allah aytmadı ötü yeme degenler seni yedi dedi. Eğer şu ötü muhum bugende Allah aytardı. Bu kursu doğrusu diyen bize tasavvurumuz Allah Ta'ala'nın arşı kursu var. Ve bu bütün nümayen bozu içine sığdır yaptı. O ne keyfiyatını bilemez ne miktarını bilemez. Tamam. Yağı ötmeyimiz. O ikisini muhafaza etiş onu talahtırıp koymaydı. Yani Allah Ta'ala'nı çerçetmeydi. Yani Allah Teala osmonlari yerini ve ular içindeki narsalarını saklaştan ve ularını to'xtovsiz boshqarib turishlikdan charchamaydi. Bu iş unga hech qanday og'irlik qilmaydi Allah Teala'ya. U oliy ve büyüktür. Albatta Allah Azze ve Celle hamma narsadan oliy, hamma narsadan büyüktür. Endi azizler vaktimizni e'tiboridan men bu ma'nodan keyin mana shu oyatal kursining fazilatlari haqida ham gapirib qo'yaman çünkü vaktimiz bo'lib qoldi. Oyatal kursini eng ulug' oyat bo'lishining sababi u o'zida Alloh taolaning ism sifatlarining eng asosiylarini jamlanganidir. Ular Allohning yakkaligi, ilohligi, tirik barhayotligi, barcha narsani bilishi, barcha narsa uning mulki ekani barchasi mana shu oyati karimada biladi. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamdan rivoyat qilinadi. Ubay ibn Ka'b radhiyallohu anhu rivoyat qiladi. Imom Muslimda keladiki Rasulimiz alayhissalom aytgan ekanlarki, ya Abul Munzir, ey Abul Munzir, Allohning kitobidagi eng ulug' oyat qaysi bilasanmi deganlarida, Alloh va uni rasuli biluvchiroqdir ya Rasululloh, ayting qaysi dedilar. Shunda Rasulimiz alayhissalom, ey Abul Munzir, Allohning kitobida eng ulug' oyat qaysi ekanini bilasanmi deb yana so'radilar. Yana Alloh va uni rasuli biluvchi dedi. Shunda Rasulimiz alayhissalotu vasallam Abul Munzir aytayaptilar. Men Allahu la ilaha illahul hayyul qayyum dedim. Shunda uzat qo'llarini ko'ksimga qo'yib, Allohga qasam ey Abu Munzir, senga ilm muborak bo'lsin dedilar. Ikkinchi marta so'raganda shu gapni aytdim, qo'yib ko'ksimga ilm senga muborak bo'lsin dedilar. Bir ajib hikoya keltiradi. Bugungi mavizamizni mana shu hikoyani aytishligim kerak edi. Bu bo'lgan voqea Imom Buxoriyda, demak Abu Hurayra radhiyallohu anhu dan rivoyat qilinadi. Abu Hurayra radıyallahu anh aytadılar ki, meni dediler Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Ramazan'da zakatını qo'riqlashga vakil kılıp koydular. Kelgan zakat, mol-u dünyalarda omborchi kılıp koydular. Çünkü qarab turibman. Kechqurun bir o'g'ri kelib, haligi o'g'rini ushlab oldim dedi. Narsa bo'layotgan ekan. U o'g'ri yig'lab, meni ko'p bolam bor, muhtojman, bola chaqam bor, meni kechir, qaytib bu ishni qilmayman deb uzr so'rovdi. Rahmim kelib qo'yib oldim dedi. Ertalab payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam keldiler de onge karab keçege asırın kanı, keçege asır şu vage asırın kanı dediler. Bu Hurayra radıyallahu anh dediler ki ben onge rahim kılıp koyuvardım, o başka kımeydiken diyordum. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem o yalgan gapırıp da o yana kıladı deyip aittiler. Ertesiye yana bir şey aldım, kut düşün.
Yana şu halat, yana yığladı, yana çıkarvardım. Yana Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam kelip, nima qilding asırdı diyordu. Ya yana yığladı, ya yalan gapiribdi. Üçüncü mertte yana kelganda uşadımda dedi, endi koyvarmayayım ben. Endi seni Resulullah'ın aldığı o baraban, ben çarmada kıldım diyordum. O menge karab aytdı ki, eğer beni koyvarsın, senge bir narsa örgatamam. Nima örgatasan? Eğer her günü körpüge yatıştan aldın, Allah ayetel kursunu okup yatsın, senge hiç kaçan şeytan ciller kemiydi, deyip aytdı. Ben koyuvardım ki. Peygamberimiz Aleyhisselam yine geldiler de, nima kıldın asırdı, deyip soradılar. Ben şu gapta ayet veriyordum, uzat menge karab. O dünyada en yalgançıların yalgançısı, en yalgançı basıyım şu gapını doğru yapırıptı. Bilesem o kim idi, kim idi? O şeytanı idi, dediler. Sırını açıp koydu da, şunun için ayetel kursunu okup yatsak, ayetel kursunu okup dursak, üyümüzde maşlaka şeytanı cillerini hamlelerden kutulamız. Hoş balalar bu üyüdeyem, başka deyem okup, bana şunu daim özümüzde dams olup, rukiye kılıp, dua kılıp duruşumuz gerek. Yani Resulümüz Aleyhisselam aytadılar ki, ''Men qara ayetel kursi dubra kulli salatin maktubatin, lam yamnahu min dukhuli cenne illel maut.'' Kim her farz namazdan kim ayetel kursunu okusa, o adam da cennetke kirişlikten fakat ölüm tohtatıp duradı halas. Ölme günce tohtatıp durdu, ölüm tohtatı yaptı deyip aytarkiler Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam. İmam Nesai rivayeti. Demek her namazdan keyin ayetel kursunu okuşligimiz gerek. Bana şu hakkında kub hadisler var. Şimdi ben bitti noktasını aytay aziz braderler. Hazır şu niye bana şu hadisi şimdi alıp bana aytaylik farz namazdan keyin her farz namazdan keyin ayetel kursunu okusa savabını aytaylı yaptı. Cennet tuhtat durar. Kubçilik braderlerimiz bu hadisini şimdi alı yaptılar da ayetel kursunu farzdan keyin okup keyin sünnetke turuş gereği de yaptı. Tort şu an böyle yaptı aslında. Lekin savol beriş gerek ki nega bunday? Nima uchun şu paytgacha bizni ulamolarimiz şu işke targ'ib qilmagan? Mana qancha bizdan oldin ham ulamolar bo'lgan, imomlar bo'lgan, ustozlar bo'lgan hammasi sunnatlarni ham o'qib olgandan keyin tasbih oyatal kurslarda aytadi. Ular xato qilganmi deyilsa mana bizni eng mashhur kitoblarimizdan Raddul Muxtor degan kitobdagi gaplarni alohida siz azizlarga keltiramiz. Ayetel kursunu okuş adette o'sha tasbih alohida e'tibor berilib o'qiladi ve bitta narsasi bor ki mana ulamolarimiz aytadilar. Arabchasini tashab o'zbekchasini ayta qolayit, vaqt ketyapti. Namozdan keyingi zikrlar haqida hadislarda uni sunnatdan avval qilish kerakligida dalolat yo'q. Balki u hadislarni sunnatdan keyin zikr qilish deb tushuniladi. Chunki sunnatlar farzlarga qo'shiluvchi, ergashuvchi va ularni mukammal qiluvchidir. Sunnatlar farzlardan ayrı emas. Sunnatdan keyin qilingan zikrlarni ham farzdan keyin bajarilgan hisoblanadi. Chunki Oyisha onamiz aytadilar-ki, Peygamberimiz Aleyhisselam namaz okuyup farzda okuyanlardan ki Allahümme ente selam minke selam ve tebarekte ve ta'ala ete yazal celal ve ikramdan başka narsana aitmezsinler de gene keller. Şu hadis oyun. Şimdi bunu bana o şu namazda okuyup bu yani izden ki dünya gaplarını araylaştırmazdan türüp sünnette okuşluğu izni orkasından kılsak demin yani hem makul bularken. Tortuş gereğmez bunun için. Hazır endi vaqtimizi bor, tasbihlarni haqida ham qancha aytyapmiz. Vaqt bo'lsa bemalol aytsin. Kimdir zarurati bo'lsa orqaroqda turishlik kerak-da. Bir xilgi birodarlarimiz bor, oldiga kelib, keyin hammadan chiqib ketib, u ham bo'lmaydi-da endi. Umuman masjidga kirganimizda bir-birimizni xushuyimizga, huzuyimizga xalaqit qilmaslik kerak. Ayniqsa ozgina vaqt ketarkan, mana shu oyatul kursini o'qib tasbihlarda aytib duo qilib qo'ysak bizi faqat jannatdan o'lim to'xtatarkan nega bu ishni qilmasligimiz kerak? Nega buni orqasidan tortishishimiz kerak? Tortishayotgan narsamizni qarang. Shu ham tortishishga arziydimi? Shuni orqasidan bir-birimizni malomat qilamiz. Bir-birimizni haqorat qilamiz. Hammasiga ilmiy yondashadigan bo'lsa, demak hujjati bor, dalili bor bu ishni qilishlik kerak. Siz azizlar bilan bugun Cuma'da ushbu oyat karimani birgalashib eslagan bo'ldik. Alloh hammamizni bunga amal qiladiganlardan qilsin.
Allahümme ahsin akıbetena fil umuri kulliha ve eşirine min khissid dünya ve azabil ahir. Allahu akbar.